Yo'llarimiz rostdan ham xavfsizmi? Kim aybdor yo'llarimizning xavfsiz emasligiga nega qonunga rioya qilmaymiz? Statistika oxirgi paytlarda yo'l transport hodisalari hamda yo'l harakati qoidalarining buzilishi 18 va 35 yoshlar atrofida bo'lgan yosh haydovchilar tomonidan sodir etilayotganligini ko'rsatmoqda. Xo'sh, bunga kim aybdor? Nahotki yoshlar avtotransport vositalarida masxara nomus xatti-harakatlar qila turib, qonunni buzayotganliklarini anglashmasa? Yoshlarning oxirgi paytlarda transport vositasini turli masxaranomus harakatlar va ovozlar bilan nomunosib tarzda boshqarishlariga qarab turib, bunday xatti-harakatlarni amalga oshirayotganliklariga sabab nima ekan deb o'ylanib qoladi inson. Men bundan bir kilcha oldin mashina olganman, endi yoshlik qilib, beboshlik qilib, xohlaganimcha yurib, qoidalarni buzib, endi yoshlik tezligini oshirib, gayli to'xtatib qolsa, bemalol o'rtog'im bilan gaplashganda gaplashib, ularga gap qaytarib, boshqa qilib muomalada bo'lganman-da. Yo'llarda biz birovga ozor bersak, birovni siqib qo'ysak, yoki yo'llarda shu svetoforda turgan paytda asosan yoshlarda guvohi bo'lamiz, yosh yigitlar mashinani qo'l tormozini tortib, gazini bosib, mashinani o'ynatib turadi. Svetopor yonishligi bilan chiyillatib o'zgalarga ozor berib joyidan qo'zg'aladi. Shularning hammasi o'zgalarga ozor berish bo'ladi. Mana shunga o'xshagan xatolarni minglab sodir qilayotgan, yoinki yuzlab, yoinki o'nlab sodir qilayotgan shofyorlarimiz o'ylasinki, erta banda bilan bandaning o'rtasidagi gunohga hattoki Alloh aralashmas ekan. Ular yo qonunni buzayotganliklarini anglashmaydi, yoki qonunni rostdan ham mensishmaydi. Bu muammoning yechimi esa yana o'sha ming bor ta'kidlanadigan oilaga taqaladi. Ichindagi qochmoqdi, mana bolalar, tomi ketyapti, mana. Tup qo'ylarni qo'yotgan qilig'i, gayilar, tomosha qilinglar, mana shularni shilar. 18 yoshdan 25 yo 35 yoshgacha bo'lgan masalan bir kategoriyani oladigan bo'lsak, psixologik nuqtai nazardan 18 yoshdan 25 yoshgacha bo'lgan holatda umuman boshqa narsa, 25 yoshdan 35 yoshgacha umuman boshqa bir tahlil qilsa bo'ladi to'lani. Boshida ko'proq ular bu dunyoda men borman, men ham o'zim o'rnimni topishim kerak. Qanaqa kasb tanlasam ekan, kimman degan narsalar bilan band bo'ladi. Men o'ylayman, birinchi bo'lib ota-ona bu mas'ul. Chunki hamma narsa tarbiyadan boshlanadigan narsa. Tarbiyada nuqsoni bo'lganligi uchun shunaqa xatti-harakatlar, ko'chada o'zini bir betarbiya qilib ko'rsatishligi, bularni bir hammadan ustunman, jamiyatdan ustunman degan haydayotgan mashinasi ulovi bularniki eng zo'ri deb hisoblaganligi uchun bular shunaqa xatti-harakatlar qilyapti deb o'ylayman. Ularga kim gapirsin? Qonunmi? Ota-onalarmi? Yo'l harakati xavfsizligi xizmatimi? Yo'l patrul xizmati xodimi birgina bayonnoma tuzib, bayonnomani ijroga qaratadi. Lekin bu yechimmi? Yoshlik qilib, mashinamga megalka o'rnatdimman, undan afsusdaman. Og'aynlarim o'zim uchun videoga oluvdi, uni bir og'aynim internet tarmoqlariga qo'yib yuboribdi. Bilan gaplashamiz. Uni afsusdaman, boshqa bu xil qayta olmaydi. Birinchi navbatda baribir har bitta bolaning xatti-harakati uchun ota-ona mas'ul, lekin 18 yoshdan keyin bu o'zini xatti-harakati uchun javob beradigan shaxs. U ma'muriy kodeksni buzadimi yoki jinoyat kodeksini buzadimi, qanaqadir qonun oldida uni javobgarligini birinchi navbatda o'zi his qiladi. Huzayfa ibn Usayd radhiyallohu anhu Rasululloh alayhi assalomning hadislarini marhamat qilib aytadiki, kim yo'llarda biron kishiga azor bersa, ularning la'natiga qolaveradi. Bu hadisda ulamolarimiz aytadiki, bir insonga zarar berishlik shu insonning la'natiga qolishlik. Ya'ni gunoh ikki xil bo'ladi. Alloh bilan bandani o'rtasidagi gunoh. Ya'ni vaqtida namoz o'qiy olmasligi, vaqtida zakotini bera olmasligi, vaqtida ro'zasini tuta olmasligi, boshqa shunga o'xshagan Alloh bilan bandasini o'rtasidagi gunohlar. Banda bilan bandasini o'rtasidagi gunoh bor. Bu ijtimoiy hayotda ko'pchilik e'tibor qaratmayotgan gunoh. Ana shu banda bilan bandaning o'rtasidagi gunohni to'yinki o'sha bandasi rozi bo'lmaguncha Alloh rozi bo'lmaydi. Orada videolar chiqarib, gaylar bilan tanqidiy shu ularni aybini topadigan, ularga qarshi ishlagan videolar ishlab, shunday videolar tarqalib ketib qolgan.
ular bilan bo'lgan muammolarimdek videolar tarqalib ketib, internetda ommalashgan bu videolar. Hozir shu qilgan ishlarimni afsuslanaman, chunki hozir ishga kiradigan paytimda, uylanadigan paytimda, oila quradigan paytimda bu narsalar menga pan beryapti. Masalan, ishga kiraman desam, o'sha videolarimni oldin ko'pchilik ko'rgan, o'sha bir ishxonaga borsam, "Sen o'shami?" deng. Deb menga ishonchsizlik bildirilyapti. Hozir lekin shu ishlarni uyalaman. Psixologik nuqtai nazardan e'tibor yo masalan ota-onaning e'tibori yo boshqa mehri yetishmasligini o'zini namoyon qilishga ko'proq intiladi. Bu yerda albatta menimcha ota-ona ko'proq ishlashi kerak. Birinchidan ota-onaning bexabarligini o'zi noto'g'ri. Agar ijtimoiy tarmoqlarda u qaysi tarmoq bo'lishidan qat'iy nazar farzandini o'zini bir varaqasini kuzatib bormasa bu ota-ona umuman farzandiga vaqt ajratmayapti degan. U 18 yosh bo'ladimi, 20 yashar bo'ladimi, baribir ota-onaning mas'uliyati bor bunda. Yo'llarda yoshlar avtotransport vositalarini boshqara turib, masxara nomus xatti-harakatlar qilishlari yoki atrofdagilarni mensimasliklari orqali nima deyishmoqchi? Bularni xatti-harakatiga bu GAI xodimlari, DAN xodimlari emas, ota-ona, jamiyat mas'ul bo'lishi kerak. U DAN xodimlari yo'l harakat xavfsizligiga javob beradi. Ha, to'g'ri, bu huquqbuzarlik emasdir. Lekin bu umumiy yo'l harakati xavfsizligiga ta'sir qiladi hamda atrofdagi haydovchilarning kayfiyati buzilishiga olib keladi. Qachon yoshlarimizda haydovchilik madaniyati, umuman olganda qonunga itoat qilish madaniyati shakllanadi? Hurmatli ota-onalar, farzandingizga avtotransport vositasini sovg'a qila turib, shuni bilingki, siz farzandingiz gardaniga juda ham katta mas'uliyat yuklagan bo'lasiz. Bu mas'uliyat necha-necha aholi taqdirayotgan yo'llardagi harakatlanishdir. Siz o'z farzandingizga bunday sovg'ani bera turib, ularning yo'l harakati qoidalarini o'rganganliklariga ishonchingiz komil bo'lsin. Yoki bunday sovg'ani bermaganingiz ma'qul. Ota-onam ko'pchilikni oldida o'sha paytlar menda bezov bo'lib qolishgan, shu videolarni tarqalgani uchun ota-onamga ham shunaqa xunuk gaplar kelgan. Men orqamdan bu uchun ham uyalaman hozirgi vaqtda. Yosh o'sha 19 yoshdan 25 yoshgacha bo'lgan yoshlarimizni ota-onasidan yani so'rab qolardi. Yo'llarda yo'l bu hammaniki, bitta uniki emas. Yo'lga chiqqan barcha transport vositasi bir xil nimaga huquqqa ega bo'ladi ular. Bu yerda 70 yosh ham yuradi, 18 yosh ham yuradi. Yoshlik beboshlik deb bejizga aytishmasa kerak kattalar. Ko'p yoshlar yoshlikda bo'ladi-ku deb vaziyatni yumshatishga harakat qilishadi. Lekin ostonamizda texnika asri ekanligini unutmang. Sizning beboshligingiz video kuzatuv moslamalarida muhrlanib qolsa, keyinchalik afsus qilmayman deb ayta olasizmi? Bugungi harakatingiz kelajagingiz poydevor ekanligini unutmang. Yo'q, bo'ldi. Bugungi kunda aksar xatolar kamolat yoshiga yetib, mashina haydashlik huquqini qo'lga kiritgan yosh yigitlar bilan 35 yoshgacha bo'lgan shijoatga to'lgan yurtdoshlarimiz tomonidan sodir bo'lyapti. Yoshlik bekorchilikdan kelib chiqilgan narsa, ya'ni internetda boshqalarni ham shunaqa qilganligi sababli qiziqib, nima men qo'limdan keladi-yu, men ham ko'rsatay boshqalarga, qolganlardan yaxshiroq qilaman degan maqsadda qo'yodim, lekin bu juda yomon narsa ekan, salbiy ta'sirlari ko'p ekan, chunki boshqalar ham qilgisi keladi uni ko'rib, xuddi menga o'xshab. Kimdir iplanmay qolsa, kimdir noto'g'ri qivorsa, avariyani holat kelib, odam urib yuborishi mumkin yoki o'ziga qattiq zarar tegishi mumkin. Shu sababdan tavsiya qilmayman, qilmanglar bu narsani, yaxshi emas. 18 yoshdan bir 35 yoshgacha kategoriyani oladigan bo'lsak, ko'proq yoshlar
yaş davrlarga nisbatan bu davrda tavakkal qilishga moyil bo'ladi. O'zlarini jamiyatda o'rnini topishga harakat qilishadi. Ya'ni men borman bu jamiyatda, menga ham qaranglar. Yoshlar tomonidan yo'l harakati qoidalarini buzish omillari juda ko'p. Bu yerda psixologik omillarni ham ko'rishimiz mumkin, ijtimoiy omillar, tarbiya, bilim darajasi, saviya. Bular hammasi kompleks tarzda o'sha umuman yoshlarga ta'sir qiladi. Bu ta'kidlaganimda yo'qish fenomeni bor. Mesela kimdir tez haydab ketayotgan bo'lsa yo qizilga o'tayotgan bo'lsa, yonida yoshlarda shu narsa bor. O'rtoq, masalan, sen ham shuna qila olmaysanmi? Ketdik, biz shu bilan poyga o'ynaymiz. U o'zi tez haydash niyati yo'q edi ketayotganda yo'lda. Lekin o'sha yo'qish fenomeni ham uni ketidan bir poyga o'ynashga chorlashi mumkin. Chunki yoshlarda shu narsa ko'proq moyillik bor. Hozir men o'zim tengdoshlarimga, o'zimdan yosh kelayotgan yoshlarga qilayotgan ishlarni o'ylab qilishlarini hozir ular uchun zo'r tuyulayotgan narsalar bir 3-4 yildan keyin hozirgi vaqtda qilgan nomaqbul ishlari hayot davomida pan berib qolar ekan. O'shaning uchun ularga maslahat berardimki, qilayotgan ishlarini o'ylab qilishlarini. Ertaga nima bo'ladi bu ishim orqasidan? Faqat men emas, ota-onamga nima yeb keladi? Savollarni o'zlari berib ko'rishlarini maslahat berib qolardim. Haqiqiy erkinlik qonundadir. Siz qonunga itoat qiling va sizning huquqlaringiz buzilmaydi. Birgalikda qonunni targ'ib qilaylik. Yo'l harakati qoidalariga rioya qilaylik.